Assalomu alaykum aziz do'stlar, Baxtiroz kanal obunachilari. Mana bugun 2024-yil 18-avgust sanasi bilan Qashqaro mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video hisobga olamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, uni tarafdan bosib, o'rashdan bosib qo'ying. Agar videomizni yoqsa, like bosib o'tmang. Unda biz videomiz boshladik. Nima? Nechta pul ekan bu? Boqmalar qancha bo'ldi? 8 million. 8 million? Bozor qancha so'ra bozor? Bozor 6. Bunisi qancha? Bu ham 8 million. Yo'q, bunisi 6.5 million. 6.5? Uni ko'rayapti ko'n oltidan. Ikka bir joyga. Ayting, nomerni ayting. 90-li. 90-li? 426. 426. 4620. 4620. O'zidan olaveray. 14 bo'lsa olsin 7-dan. 7-dan qilib beramiz, ha? Bo'ldi. Bu qancha ekan, boqmacha? 10 deyapsizmi? Bozor qancha so'ra? 8 so'ra. 8 deb bermadiz. Kechki berasizmi aka? Bering. 8 deb bermadim deb turadi, 5 ga beraman. Nechta bilan jiyam bu boqmalar? 8.5. 8.5danmi? Bozor qancha so'ra? Ey. Aka qancha qildi bozor? Bozor 15. Ikkon bir joyga. Nech pul ekan boqmalar? Kimdan ekan? 12 million. Ha? 10 dan 12 gacha, 10 milliondan 12 milliongacha. 12 dan 10 dan. Bir joyga. Ko'tarasiz. Buzor deganmi? Ha, buzor degan. Nech milliondan? Qaysi biri akajon? Aka, 10 dan 12 gacha aytdilar, bir joyga 10 milliondan 12 dan. Ayting, nomerni ayting. 91 456 14.99 8 dan. Kelishuvga qolgan beradi. Mana Nor akadan so'rang, aka o'n nechi so'rayapti. Qancha deb aytilish bular? 8 dan so'rayapti ular. 10 dan? 10 dan deyapman. Dastakkasi bor, kelishuvim yo'q. 16 bilanga yo'q. 2 ha. Cherza, Nexa. 2016 ya. Ya, nechta pul ekan boqmalar? 8 milliondan. Bozor qancha chiqdi mana bu qizilcha? 7-dan. 7-dan. Sifat mollari bular qanchadandi? 80. 10dan kammi bu? 10dan deyapman. Chorva dunyosi. Chorva olamiz. Qaysin? Mamunim. Bu nechta pul ekan boqmalar? 10 million. 10 milliondan kammi bu? Bozor qancha chiqdi? Bozor qancha so'radi? Qancha chiqdi? 9 so'rabdi. Ja, nechta bilan boqmalar? 8.5 kammi bor? 9 dan kammi bor? Bozor qancha so'ra bozor? Bozor qimmat. Aka nechta pul ekan bu boqmalar? Bularni 7-dan deyapman. 7-dan? Bozor qancha so'ra bozor? Bozor buni 6 million 800 so'rayapti. Kattasini? Mana bu ikkovini 12.5. 12 bir joyga ikkovi. Qizilchani ko'rsating. Bu qancha? Bu ham 66 aytdi, 8.5 bu ham. 66 so'rayapti. Bego 8.5
Oldu mu oldu mu? Aynen. Biz filan bakmalı. Kimden geldi? 9'dan. O da kaç çıkıldı? Çoğun iyi günü. Soğudası bırak. Ne iş böyle bu? O mola şvet mi? Ha, qara. Qanç qildi? Bozor qanç so'ra? Bozor edim men bilan siz. 9 sarchi bozor bermadik. 9 bermadinglar. Biron nima o'tsa berasizlar. Ha, aka. Bekni o'qishar qo'yinda bekingiz. Aka, nech bilan boqmalar? Ularni 6.5 dan deb. 6.5 dan? Bozor qanç so'ra bozor? 7.5 dan, 6 dan so'rayman. Aka, yetmagan boqma. Aytilish qancha? 7 deyapsiz. 7 6 ga bermadingiz. Chorva dunyosi. Chorva olami, chorva dunyosi. Bu qancha ekan? 8 ga mi? 8 ga mi? Qancha bermadingiz? 7. 7. Aka, nech bilan bu? 8.5. Bozor qancha chiqdi? Hamma xar bo'lib chiqdi. 7 million dedi. Bunu açın. Bunu açın. Bunu açın. Aka, neş bilagen bakma? 7 aytilishi. Bozor qancha so'ra? Bozor 13 so'ra, aka. 6300 bermas. Bu qancha ekan boqmalar? 6.5. 6.5 fokuschami? 2.5. Bular bir jagam, shular bilan birgami? Bozor qancha so'ra bozor? 2.12 ming so'ra aka hozir. 2.12 bilan shvet ekan-da. 2.57.58 so'ra. Qoç qoç bunda. Xohlagancha bor, dastlabki bor.